go'sht, tuxum, pishloq kabi proteinli taomlar oshqozonda uzoq vaqt hazm bo'ladigan ozuqalardir. Shirinlik va mevalar oshqozonda ko'p qolmasdan ichaklarga o'tib, birinchi hazmni o'zida shu yerda tamomlaydi. Suv esa oshqozonda vujud issiqligi darajasiga yetgandan keyin to'g'ridan-to'g'ri ichaklarga o'tadi. Demak, biz ovqatdan oldin suv, suvdan keyin esa shirinlik yoki bo'lmasa meva iste'mol qilishimiz kerak. Keyin esa salat va taomni iste'mol qilishimiz zarur. Ikki turli taom turgan bo'lsa, biz avval suyuqini, so'ngra esa quyuq taomni iste'mol qilganimiz ma'qul. Ovqatlanish oldida siz restoran yoki kafega keldingiz va quyuq, suyuq ovqatlar, shirinlik, salat bor. Bu tartibda esa siz birinchi bo'lib mevadan yeyishni boshlashingiz kerak, ya'ni meva, shirinlik, keyin esa oz miqdordagina suyuq ovqat iste'mol qilsangiz bo'ladi. Aslida insonni semirib ketmasligi va sog'lom bo'lishi uchun ovqatlanish miqdori 500 gram. Lekin hozirgi kunda semirishning asl sababi esa ayol qizlarimizning 1000-1500 gramdan oshiq ovqat iste'mol qilishlaridan kelib chiqyapti. Albatta biz miqdorni unutmagan holatda ovqatlansak, albatta ortiqcha vazn muammosi bizni bezovta qilmaydi.